Любой tomoq ekan degan. To'xtat video. Nima, endi davom etaveramiz. Mana hozir Marhamat tumaniga keldik. Shu darvozamiz mana 2016-yilda qo'yilgan ekan, kraskalari o'ngib ketgan. Shuni biz yangi holatga рестайлинг qilib sepib beramiz, мокрый holatga olib beramiz. Mana qanotlari ham xudo xohlasa shu darvoza yangidek bo'ladi. Kuzatib boringlar. Tanimaydigan darajaga olib kelib beramiz. Yana bitta olingmi? Hozir bu darvozani egasi Rossiyada ko'rmagan. Sep bo'lgandan keyin ilib turib egasi reaksiyalarini ham sizlarga ko'rsatamiz. O qara gözlərlə hər səhər, hər axşam düşündüm, darıxdım, xəyalımda hər gün sevgidən danışdım. Səni ürəyimə yazdım qızıl hərflərlə, məni divanə etdin o qara gözlərlə. Hər səhər, hər axşam düşündüm, darıxdım, xəyalımda hər gün sevgidən danışdım. Ürək sənin qədər sevmədi heç kim səni. Bu eşq mənə yetər, neylərəm özgəsini. Ruhumun canibisən, sevgilim mənim. Sənin gözlərində tapmışam mən sevgimi. Ürək sənin qədər sevmədi heç kim səni. Bu eşq mənə yetər, neylərəm özgəsini. Ruhumun canibisən. Uka, mana bu darvozingiz holati. Mana haligi holatdan mana bu holatga olib keldik. Yoqdimi, yaxshimi? Yo'q. Yoqdimi ish qilib? Yo'q aka, yaxshi chiqqan. Yoqdimi darvoza uka? Yo'qdi. Alloh barakasini bersin. Kelishning pul shu, ha, to'g'rimi? Ey uka, 100 ming oshiqcha berib yuboribsiz. Hay.